Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni hozirda tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlar. Ushbu sondagi video roligimiz Sohibqiron Amir Temurning 4-chi farzandi hisoblanmuş Shohrux Mirzoning hayoti va harbiy siyosiy faoliyatiga bag'ishlanadi. Unday bo'lsa, video boshlanishidan oldin videoga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ekran qarshisiga qulayroq joylashib oling. Agarda tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Amir Temurning kenja farzandi hisoblanmuş Shohrux Mirzo 1377-yil 20-avgust kuni dunyoga kelgan. Uning onasi Tag'oy Turkon og'a bo'lib, u Qoraqitoy urug'iga mansub bo'lgan. 1383-yilda Shohrux Mirzoning onasi vafot etadi. Shundan e'tiboran uning tarbiyasi bilan saroy mulk xonim shug'ullandi. 1397-yilda Amir Temur uni 20 yoshida Xoroson o'lkasiga hokim etib tayinlaydi va shu tariqa u ilk marotaba katta siyosatga qadam qo'yadi. Amir Temur o'limi oldidan nabirasi Pir Muhammadni voris etib tayinlaydi. Ayrim tarixchilar Shohruxni onasi tomonidan asl zodalarga borib taqalmasligi va qolaversa Pir Muhammadni Shohruxga qaraganda 1 yosh kattaligini hisobiga u taxt vorisi etib tayinlanmagan deb hisoblashadi. Tarixchilar Nizomiddin Shomiy, Abdurazzoq Samarqandiy va Xondamir o'zlarining asarlarida Shohrux Mirzoni Xoqoni Said va Bahodir deya ta'riflashgan. Tarixiy manbalarda uning ismiga Ko'ragon unvoni qo'shilmagan. Bu esa uni Mo'g'ullar xonadoniga kuyov bo'lmaganini anglatadi. Holbuki o'sha kezlarda Ko'ragon unvoniga sazovor bo'lish juda ham obro'li hisoblangan. Sohibqiron Amir Temurning vafotidan so'ng taxt uchun kurashlar alanga oldi. Natijada saltanat bo'ylab shahzodalar o'rtasida o'ziga xos bir poyga boshlandi. Fosiq Xavofiy Amir Temurdan so'ng tirik qolgan uning o'g'il va nabiralarini hisoblab, ularning soni 36 tiga yetishini yozib qoldirgan. Pir Muhammad o'sha davrlarda Qobul va Shimoliy Hindiston yerlarini nazorat qilardi. Tabiiyki, uning poytaxtdan uzoq ekanligi boshqa shahzodalarga qo'l keldi. Shuningdek, nabiralardan tashqari taxt uchun Amir Temurning 3-chi farzandi bo'lmuş Bironchoq Mirzo ham da'vogarlik qilardi. Uning qo'l ostida G'arbiy Eron, Ozarbayjon, Iroq va Armaniston yerlari bor edi. 1407-yilda Pir Muhammad, 1408-yil 22-aprel kuni esa Mironchoq Mirzo jangda o'ldiriladi. 1409-yilda Mavarannahrda vaziyat tubdan o'zgaradi. Amir Xudoydod Xalil Sulton qo'shinini mag'lub etadi va o'zini esa asirga oladi. Bu paytga kelib siyosiy vaziyat Shohrux Mirzo tomoniga og'adi va katta qo'shin bilan 1409-yil 25-aprel kuni Amudaryodan o'tib Samarqandga yo'l oldi. Natijada Amir Xudoydod mag'lub bo'ladi va Xalil Sulton asirlikdan ozod qilinadi. Olijonob fazilatlarga ega bo'lgan Shohrux Mirzo Xalil Sulton bilan o'rtadagi gina va adovatlarni unutadi. Xalil Sulton va Shohrux Mirzo o'rtasida bitim Shayx Nuruddin boshchiligida tuziladi. Unga ko'ra, Xalil Sulton taxtga da'vogarlikdan voz kechadi va Ray viloyatiga hokim etib tayinlanadi. Keyinchalik 1411-yil 4-noyabr kuni u vafot etadi. Lekin ba'zi bir manbalarda uni zaharlashgani aytiladi. Shohrux Mirzo taxt ko'targanidan so'ng 15 yoshli farzandi Mirzo Ulug'bekni Mavarannahr noibi etib tayinlaydi. Uning yoshligini hisobga olib, unga Amir Shoh Malikni otalig etib tayinlaydi. U aksariyat amaldorlarni ishonchsiz deb hisoblardi va ularning o'rniga Temuriy shahzodalarini tayinlaydi. Jumladan Balx va Badaxshon Ibrohim Sultonga, Sheroz Suyurg'atmishga, Qobul va Qandahor Qaydu Mirzoga, Xorasonning bir qismi Boysung'ur Mirzoga, G'arbiy Eron va Iroq Sulton Muhammadga, Fors viloyati Abdulloh Mirzoga suyurg'ol tarzida berildi. Shu yo'l bilan Shohrux Mirzo boshqaruvni qulay va ixtiyom qilishni o'ylagan edi. Lekin keyinchalik ishonchli noiblar ichidan ham isyonkor hokimlar chiqa boshladi. Shohrux Mirzo davrida Temuriylar diplomatiyasi. Shohrux Mirzo davrida Xitoy, Hindiston, Misr va Usmonlilar bilan diplomatik aloqalar yana ham mustahkamlangan. 1419-yilda Shohrux Mirzo Xitoyga 500 kishilik elchilik karvonini jo'natgan. Abdurazzoq Samarqandiyning yoshiga ko'ra 1412-yildan 1430-yilga qadar
Xitoy bilan umumiy hisobda 5 marta elchilik almashinuvi bo'lgan ekan. Abdurazzoq Samarqandiy o'zining Matal Sa'dayn asarida buni quyidagicha xotirlaydi. Shu orada Xitoy viloyatidan u mamlakatning Chinumochin va boshqa yerlarning podshohi Doymingxon tomonidan elchilar yetib keldi. Xoqon Sayid shahar va bozorlarga ziynat berilsin. Har bir san'at egasi o'z hunarini to'la zohir qilib do'konini bezatsin deya Humoyni farmon berdi. Shuningdek, Shohruh Mirzo Misr va Usmonliklar bilan ham do'stona diplomatik munosabatlarni olib borgan. Tarixchi Xofizu Abro o'zining Zubdat at-Tavorix asarida Shohruh Mirzoning Misr podshosiga elchi yuborib, 1444-1445 yillarda Shayx Nuruddin boshchiligida Makkaga Ka'ba ustiga yopong'ich, ya'ni Ka'ba bo'sh jo'natganini qayd etgan. Shohruh Mirzo Usmonliklar sultoni Muhammad Chalabiyga noma yo'llaydi. Nomada esa Qora Yusuf agarda Usmonli sarhatlarida yurgan bo'lsa, uni huzuriga yuborishini aytadi. Usmonliklar hukmdori esa Qora Yusufni albatta Temuriylar saroyiga yuborishini ta'kidlaydi. O'tmishda tarixchilar Shohruh Mirzoni tabiatan olijanob hukmdor, ilm-fanga moyil, ma'rifatparvar davlat arbobi deya ta'riflashgan. U hokimiyat tepasiga kelgach, Eronda ham, Turonda ham bir necha 10 yilliklar davomida tinchlik va osoyishtalik hukm surdi. Uning hukmronligi davrida Temuriylar saltanatining poytaxti Samarqanddan Hirot shahriga ko'chirildi. Hirot shahri Sharqning eng ko'rkam va madaniy rivoj topgan shaharlardan biriga aylanadi. Shohruh Mirzoning hukmronlik davrida Temuriylar saltanatida uyg'onish davri davom etib, mamlakatda san'at va fan gullab-yashnadi. Shohruh Mirzo inson sifatida yumshoq tabiatli bo'lganligi tufayli xotini Gavharshod begim saltanat ishlariga aralashib turgan ekan. Shu sababdan bo'lsa kerak, Shohruh Mirzo umrining oxirigacha o'z o'rniga valiyaht tanlashda qiynalgan. Shohruh Mirzo keksayishi bilan Temuriy shahzodalar o'rtasida toju taxt uchun kurash yana boshlanib ketdi. Gavharshod begim siyosiy ishlarga faol aralashib, nabirasi Alovdavlani taxt vorisi sifatida ko'rishni xohlardi. 1444 yilda Shohruh Mirzo qattiq betob bo'lib qoladi. Bu fursatdan foydalanib, Iroq va Fors noibi Sulton Muhammad bobosiga qarshi qilich ko'taradi. Shohruh Mirzo bu isyonni bostirib, ortga qaytayotganda 1447 yil 12 mart kuni Eronning shimolidagi Ray shahrida vafot etdi va Samarqandda Go'ri Amir maqbarasiga dafn etiladi. Hurmatli va aziz obunachilar, mana video roligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agarda video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Unday bo'lsa, keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr, sog' va omon bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.